Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Shu Surxondaryomizda ham kundan kunga bir yaxshi joylar bizga tashlanyapti. Mana Boysun bahori xalqaro festivali arafasida biz ilk kundan beri Boysundagi o'sha qo'moxona saf vahru hududiga kelganmiz. Mana shu yerda bir chiroyli bir mehmonxona ochilibdi, hokim plaza. Haqiqatan o'ylaymanki, jahon talablariga mos bo'lgan juda chiroyli ajoyib mehmonxona ishga tushibdi. Juda xursand bo'ldim. Haqiqatan odam mazza qilib dam oladigan, hordiq chiqaradigan chiroyli, ozoda, yaxshi joy bo'libdi. Albatta men bu butun yurtdoshlarimizni ham, mana shu keladigan muxlislarimizni, mehmonlarimizni albatta mana shu Oltin Plaza, ya'ni mehmonxonasiga tashrif buyurib, mana shu yerda yotib hordiq chiqarishlarini tavsiya qilgan bo'lardim. Albatta endi omoxonamiz suvi butun dunyoga mashhur. Ming darga davo deydiyu, bir kelgan odam haqiqatdan 10 yillab mana shu yerga mehmon ketyapti ekan. Biz ham, men ham o'ylab qarasam, bu yerga 20 yildan oldin kelgan ekanman. O'sha kelganimdan mana bugungi kunda judayam katta o'zgarishlar bo'lib ketgan. Haqiqatdan xalqimizni qo'li gul, mana shunaqa juda chiroyli bo'lib ketibdi. Hamma tomonga ko'rkam mana shu Qulhokim Plaza mehmonxonasi ham mana shu chiroyli bo'lgan joyga yana bitta chiroyli joy barpo. Albatta mehmonlarni mana shunaqa bir chiroyli joylarda dam olishlarini, hordiq chiqarishlarini ko'cha chiqdi o'tday bo'lib oq yuzlari sunday bo'lib ikki olma yanog'i bag'irda pishgan tutday bo'lib ishim bor, ishim bor, sizdanda ishmishim bor, ishim bor, ishim bor, ketsamda kishmishim bor, o'ldirsin mani kuydirsin shu qizlarda ishim bor, o'ldirsin mani kuydirsin shu qizlarda ishim bor. Suyab qo'ying bir ketim, mahsi qovushg'ir ketdi. Biri piyolamay bergina tamom qanam g'ilt etdi. Biri piyolamay bergina tamom qanam g'ilt etdi. Ishim bor, ishim bor, kizamda kishmishim bor. Ishim bor, ishim bor, kizamda kishmishim bor. O'ldirsin mani kuydirsin shu qizlarda ishim bor. O'ldirsin mani kuydirsin shu qizlarda ishim bor. Sayrdan qaytdim boy bo'cha, aytma aytma boy bo'cha, sayrdan qaytdim boy bo'cha, senda yini topolmay yoningga qaytdim boy bo'cha, senda yini topolmay yoningga qaytdim boy bo'cha. Ishim bor, ishim bor, kizamda kishmishim bor, ishim bor, ishim bor, kizamda kishmishim bor, o'ldirsin mani kuydirsin shu qizlarda ishim bor, o'ldirsin mani kuydirsin shu qizlarda ishim bor.